Ha? Televizordan ko'ra hayotda ancha chiroyli ekansiz. Shoshibman-da. Tariqal! Bir xil loy qilasan. Shohruxjon, mana shu yerda yotasan. Mana bu kim yotadi? Bu yoqda mehmonlar yotadi. Nima san deb hamma ko'chada yotsinmi? Yot Shohruxjon. Olayman, yot. Tak, Shohruxxon yoniga kim yotadi? Yonida yotish 200 ming. 200 mingmi? 50 ming bersam bo'lmaydimi? 50 mingga xurragini ham yetmaysan ukajon. 75 ming pulim bor edi. Ha, bo'pti, oyoq tomonda yotasan. Davay, kir, kir, kir. Manda karta edi. Karta bilan borib Mirjalol Ne'matov bilan yotasan. Bor, yo'qol. Короче, men ketdim bu yerdan. E to'yingga ham. Nima bo'lyapti? Shohruxxon, Men bir kunga to'yga kelganman. Bilaman Shohruxxon. Bizning maqsadimiz Eh, san bilan qo'ysin. ujin qilib, san bilan yaqindan tanishish edi. Ketma Shohruxxon. Aka, men bilan ujin qilmoqchi bo'lsangiz, Mobius kompaniyasini 5-yanvargacha mazza yangi yil tarifiga ulanib, men bilan o'sha ujinni yutib olsangiz bo'ladi-yu. Yo, shunday qilsa bo'ladimi? U tarifni ichida yana nima bor? Cheksiz qo'ng'iroq va megabaytlar. O zo'r ekan-ku. Men ketdim. E, to'xta Shohruxxon, bitta iltimosimiz bor. Shu kichkina bizneschamiz bor, kolbasa ishlab chiqaramiz. Shuni reklama qilib ber. Shu bilan Ha, qutulamanmi? keyin ketasan. Ol, Abdulla akamning kolbasalari zo'r. O'rtoqlar, Abdulla akamning kolbasalari juda zo'r. Tatib ko'ring. Ay, молодец, Ha, молодец. To'xta, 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 hozir bir minut. Allo. O'lgan mol. 3 kun bo'pti, kolbasa qo'shsak bo'ladi. Amiz. Ey, nima deyapsiz? Videoni o'chiring, nimalar qo'shib tashlagansiz buni ichiga? E, nima o'chiraman, nima o'chiraman? Baribir sen mani kolbasamni yemaysan-ku. Sen baribir shaharda sifatli kolbasa yeysan. Yeysanmi manikini? Ha, kolbasa.